82 mavsum. Ha, doğru eşitdiniz. Bizde kutilgan ve kutilmagan hodisalar, tanış ve notanış çehreler, bir-biridan totli taomlar retseptleri hali hamon ulaşılmoqda. Birinchi kun qizlarga hayajonli bo'lmasin deya Nargiza xondan boshladik. Chunki qolgan ishtirokchilarga qaraganda hayot tajribalari ko'proq. Bugun bizni qanday taomlar va esda qolarli voqealar kutadi. Bu yog'ini esa birgalikda kuzatamiz. Assalomu alaykum. Mana bugun olov pazanda ko'rsatuvning 82-chi mavsumi. Birinchi ishtirokchi Nargiza bo'laman. Qizlarimiz uchun shirin taomlar tayyorlash uchun bozorlik qilishga keldim. Bozorligimizdan boshladik. Birinchi bo'lib ko'katlarimizni olishdan boshlaymiz. Ketdik. İşte salat bagi. Zeyt yere qulpning. Bize kere bo'ladi, ikkita piyoz. Ovqatimiz uchun kartoshka. Bitta sabzi. Mana sabzavotlarni oldik. Ana endi go'sht mahsulotlarini olamiz. İyi kalbasından oğlu koli. Assalamu alaikum. Mangi mamba. Mazali sizdan kichkinagina bering. O'sha bola. Hech bilmaydi. Rahmat. Menyuga qarab oling. Mayonez, ketchup, sir, qaynasi. Bedana tuxum, tovuq file. Samanlik. Menga ikkita bering. Katta-kattasidan. Bo'la qoling, shoshmang. Rahmat. Bo'sh olamiz, bo'sh. Menga mol go'shti bering. Rahmat. Azgina bo'ladi. Lahmmi? Lahm. Yo, uni oldi deganim. Shu bo'ladi. Rahmat. Mas, menga kerak bo'ladi, bir dona. Qaymoq bilan malakoy olaman. Margarin olaman keyin. Menga kerak bo'ladi qaymoq. Mana bir dona quyultirilgan sut oldik. Ana endi shirligimizga margarin olamiz. Margarin oldik. Mana endi salatimizga sirni palchik olamiz. Bulg'or qalampiri va batonni olsak bo'ldi. Shu bilan bozorligimiz tugaydi. Taklitimiz uchun batonni oldik. Ana endi bulg'or qalampiri olamiz. O'zi bodring pomidor ro'yxatimda yo'q edi. Mayli kerak bo'lib qolar deb xarid qilganman. Mana bozorligim tugatdim. Menga 15 daqiqa vaqt berilgan edi. 15 daqiqadan men 11 daqiqada bozorlik qilib bo'ldim. Uyga borib qizlarimizni shirin ovqatlar qilib kutib olaman.
kirdik. Ben uyda Piala Gold kok çaylarını istimal kıptıramayan. Bugün kızlarımız için Piala Gold kore çayını harit kıramız. Aziz uyu bekajonları, sizlerge ham Piala Gold çaylarını tavsiye kıramayan. Bugün tamamlarım için Maggi ziravarlardan harit kıramız. Aziz muhlisler, sizlerge ham Maggi ziravarlardan tavsiye etmem. Şirinligimiz yana da şirin çıkışı için Dr. Baker's şeker upası hamda vanilinini harit qilamiz. Şirinligimiz yana da şirinroq çıkışı için Dr. Baker's mahsulotlardan foydalanamiz ve sizlerge ham tavsiye qilaman. Bugungi bozorlikda qiynalganim yo'q. Odatda bozorlikni uydagilar bilan qilib turaman. Menga bozorlik qilish uncha qiyinchilik tug'dirmadi. Maza qilib bozorlik qildim. Bozorliklarni qilib uyga ham kelib oldim. Endi qizlarimiz kelguncha shirin ovqatlarni pishirishni boshlayman. Suyuq ovqatimizga vaqt ko'p kerak bo'lgani uchun birinchi suyuq ovqatimizdan boshlaymiz. Bizga kerak bo'ladi: kartoshka, piyoz, qizil sabzi, tomat, bulg'or qalampiri hamda go'sht. Hamma masalliqlarimizni to'rburchak shaklda to'g'rab olamiz. Kartoshkalarimizni ham to'rburchak shaklda to'g'rab olamiz. Sabzlarni ham shu ko'rinishda to'g'rab olamiz. Sho'rvamiz uchun barcha mahsulotlarni va go'shtni tayyorlab oldik. Endi esa qovurib olamiz. Mana yog'imiz qizidi. Endi sekin-sekin mahsulotlarimizni qovurib olamiz. Piyozni birinchi qovurib olamiz. Piyozdan keyin go'shtimizni ham qovurib olamiz. So'ngra qizil va yashil bulg'or qalampirlarimizni solib qovurib olamiz. Kartoshka hamda sabzilarimizni qovurib olamiz. Tabga ko'ra azgina tomat pastasi solamiz. Va qovurishda davom etamiz. Barcha masalliqlarni qovurib bo'lganimizdan so'ng suv solamiz. Mana endi shirinligimizni boshlaymiz. Uchun 300 gram unni elakda o'tkazib olamiz.
So'ngra 150 gram margarinimizni qirg'ichdan chiqarib olamiz. Shirinligimizga yanada mazali bo'lish uchun masalligimizga Dr. Baker's shakar upasidan qo'shib olamiz. Mana endi masalligimizga solib olamiz. Endi masalligimizni shakar upasi solgandan keyin yaxshilab aralashtirib olamiz. So'ngra 3 dona tuxumni oqidan sarig'ini ajratib, sarig'ini solib olamiz. Mana tuxumlarimizni chaqib savoldik, endi aralashtirishni boshlaymiz. Shirinligimizni xamiri tayyor bo'ldi. Endi tindirishga chetga olib qo'yamiz. Endi asosiy taomimiz kivis kaketini tayyorlashni boshlaymiz. Endi bizga tovuq qiymasi, pishloq, kulmitri. Bizga kerak bo'ladi tovuq qiymasi, pishloq hamda anu boya anu qildim-u. Nima edi? Kirishki qildim-u, nima deyman o'shani? Qotirilgan non. Va qotirilgan non. Ishimizni pishlog'imizni bo'laklarga bo'lishdan boshlaymiz. Endi masalligimizga makki ziravorlarni solib olamiz. So'ngra qiymamizga 3 qoshiq non talqonini solamiz. Mana makki ziravorlardan solib oldik, endi esa yaxshilab aralashtiramiz. Aziz uy bekalari, sizlarga ham makki ziravorlarni tavsiya etaman. Qiymamizga shakl berib, orasiga pishloq solib, qotirilgan nonga bulg'alab olamiz. Qo'limizdan suvlab-suvlab kotlet yasaymiz yopishib qolmasligi uchun. Qolganlarni ham xuddi shu shaklda tayyorlab olamiz. Mana tayyor bo'lgan kotletlarimizni o'simlik yog'ida qizartirib olamiz. Kivski kakletni tayyorlash jarayoni uncha qiyinchilik tug'dirmadi. Uni ham oilada ko'p-ko'p tayyorlab turaman. O'zi kaklet turlari juda ko'p. Kivski kaklet o'zimga yoqqani uchun qizlarga ham shu kakletni tayyorlab ko'rdim. Albatta qizlarga yoqsa kerak. Qaynab chiqqan go'shtli sho'rvamizga makki ziravorlardan solib olamiz.
از این بکلاره سلرگه هم مایک بیزر آورلانه تفسیه تمن میخمان جاله اوچون بگون قورمه شوربه تایر لدن مایک اوچالی قینچلی تقدرمده چونکه اویده آیل اعزالرم اوچون تستی شوربه تایر لب درمه من اینده شرلیکمزانه خمرانه یانگاکلیک زوله چلی قلب مخصوص خالب لگه جایلب آلم Mana qolganlarni ham xuddi shu tarzda tayyorlab olamiz. Mana tartletkalarim tayyor bo'ldi. Endi pechim bo'shaguncha vaqtdan unumli foydalanib, salatni masalliqlarini to'g'rab olaman. Salatimizga birinchi bo'lib kolbasani to'g'rab olamiz. Kolbasamizni uch burchak shaklida to'g'rab olamiz. Endi esa dudlangan kolbasamizni ham xuddi shu ko'rinishda to'g'rab olamiz. Dudlangan kurka go'shtimizni ham xuddi shu shaklda to'g'rab olamiz. Endi pishlog'imizni ham xuddi shu shaklda to'g'rab olamiz. Podinlarimizni ham shu usulda to'g'rab olamiz. Bedana tuxumlarimizni o'rta-o'rtasidan bo'lib solib olamiz. Quymog'imizni ham xuddi shu usulda to'g'rab olamiz, o'rtasidan bo'lib. Men oldindan quymoq tayyorlab olgan edim. Hamma uy bekajonlari ham buni yaxshi bilsa kerak, vaqtdan unumli foydalanish uchun. Salatimizni masalligini to'g'rab oldim. Qizlar kelishganda mayonez solib oldiligiga tortiq qilamiz. Hozircha chetga olib qo'yaman. Pit salatini juda ko'p tayyorlab turaman. Menga unchalik qiyinchilik tug'dirmadi. Salat ko'yinimdek chiqdi. Mana endi tartletkalarimizni gaz pechiga 20-25 daqiqaga qo'yib pishirib olamiz. Ungacha tartletkamizni kremini tayyorlab olamiz. Mana endi shirinligimizni kremini tayyorlashni boshlaymiz. Buning uchun bizga 300 gram qaymoq hamda 200 gram quritilgan sut kerak bo'ladi. Mana endi kremimiz uchun Dr. Baker's vanilinni solib olamiz. Mana endi kremimizni mikser qilib olamiz. Mana kremimiz tayyor bo'ldi. Endi uni muzlatkichga qo'yib qo'yamiz qotish uchun.
O'zi buyurtma asosida shirinlikni tayyorlab turaman. Menga bugun tartaletka shirinligi tushdi. O'zim ham yoqtirib tayyorlaganim uchun ko'nglimdagidek chiqdi. Jarayon ham unchalik qiyin bo'lmadi men uchun. Tartaletkalarimiz tayyor bo'lgandan so'ng bezatib qizlarni oldiga tortib qilaman. Hozircha oshxonada ishlarim tugadi. Endi esa qizlarni kutib olishga tayyorgarlik ko'raman. Bugun mehmonlar uchun oshxonada 4 ta taom tayinladim. Berilgan vaqtda ham ulgurdim. Azgina hayajonim bo'ldi. Barcha-barchaga hammangizga yaxshi kayfiyat hamroh bo'lsin azizlar. Bugun sevimli telekanalda Olov pazandaning 82-chi mavsumi va bizda yangi ishtirokchilar va men bugun Zangiota tumanidagi birinchi ishtirokchining uyiga yetib keldik. Qani, ketdik azizlar. Bizda yangi mavsum va yangi qizlar. Ular bilan bir-bir tanishib olamiz. Assalomu alaykum qizlar. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Xushvaqt bo'ling, rahmat. Sizlarni ko'rib turganimdan juda ham xursand bo'ldim. Kelinglar sizlar bilan birma-bir tanishib olamiz. Ismingiz? Yulduz. Yulduz, yoshingiz? 30 yoshdaman. 30 yoshdasiz. Turmushga? Yo'q, endi. Chiqmagansiz. Demak, bu sonda ham sovchilarga boy son bo'lar ekan-da. Xolasa. Xo'p, go'zalasiz ismingiz? Guloyim. Guloyim. Oh, oh. Har bitta mavsumda menga yoqadigan ism bo'ladi. Hammasi noodatiy, kam eshitiladigan va shunaqa ismlarni eshitdim. Men hech hayotim davomida eshitmagan ismlarni eshitdim va bu mavsumda ham chiroyli ismlar bor ekan. Guloyim ismingiz juda ham chiroyli ekan. Xo'p, yoshingiz nechida? 23 ta. 23 ta turmushga? Yo'q, hali chiqmagansiz. Oho, sovchilar tayyor bo'lib turinglar. Xo'sh, sizchi go'zalim? Dilnoza. Dilnoza. Mhm, yoshingiz? Yoshim 22 da. 22 da. Hech chiqmaganman. Qansiz? Aha. Farzandlaringiz? Ay, yo'q. Farzandlar yo'q. Xursand bo'ldim va men har doim e'tibor beraman kayfiyatga. Bugungi qizlarimiz hammasi kular yuzli, hurmatli sovchilar. Har doim ko'rsatuvning oxirigacha shunaqa bo'lishini kutib qolaman. Kayfiyat juda ham muhim bizani ko'rsatuvimizda va sizlar bilan tanishganimdan juda ham xursandman. Savollaringiz bo'lmasa, boshlaymizmi? Boshlaymiz. Nargizaxon, keling go'zalim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Qizlar, yaxshi keldinglarmi? Uyimni topishda qiynalmadinglarmi? Charchamasdan. Variantasi yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Keling yonimga. Qiynalib qolmadingizmi? Yonimga keling. O'zingiz xormang endi. Rahmat, salomat bo'ling. Charchamasdan. Xo'sh, Nargizaxon, xormang endi. Salomat bo'ling. Nima bilan qo'yladingiz? Sizlarni kutish uchun harakatlar qildim. Harakatlar qildingiz. O'zim o'rganing sizdan boy so'ramadim-da, men har doim qizlarning yoshini so'rab olaman. Orada ana baqirib qoladigan joylarim bor deb shuncha mandan kattadan kichkinadan bilib olish xohli yerdim. Yoshingiz nechida Nargizaxon? 32 da. 32 da. Voy, deb baqiribsiz. Xo'p, yashang. 4 ta taomimiz tayyor. Tayyor. Xo'sh, necha soatda tayyorladingiz? 4 ta taommi? Operator aka necha soatda o'rganib qoldim operatordan so'rashga. 2 soatda tayyorlab. 2 soatda tayyor. 2 soatda tayyorlabsiz. Yashang, yonib ketmadimi oshxona? Yo'q, yo'q. Hozircha joyida. Juda ham yaxshi. Bozorlikni necha daqiqada qildingiz? Bozorlikni 11 daqiqada qildim. 11 daqiqada necha pul sarfladingiz? 400 ming so'm. 400 ming so'm. 400 ming so'm bilan 4 ta taom. Tayyor bo'ldi. Tayyor bo'ldi. Sizlarni yaxshi kutib oling deb tayyorladim. Harakat qildim. Shuncha soatini ham bilmay qopsiz-da, qachon pishirib, qachon tugatganingizda. Shunaqa bo'lib qoldi. Mayli. Xo'sh, bo'lmasa ko'rsatuvimiz ananasi. Xo'sh, kim piyola gul choylarini ichib ko'rgan? Men. İçib ko'rgansiz. Siz qolganlarchi? Yo'q. Piyola gul choyi juda ham ajoyib va xushbo'y, shaxsan menga juda ham yoqadi. Quying choyimizdan. Kimga ko'k? Menga ko'k. İkkita odam ko'ki. Sizga ham ko'kmadi. Menga ko'ki ham qorasi ham yoqadi. Buyuring. Yashang, olinglar qizlar. Xo'sh, Nargizaxon opam,
choynilarimizni qoldiravering va salatingizga borib bemalol tayyorgarlik ko'ravering. Mana esa qizlar bilan suhbatlashamiz. Qizlar birpas. Qoldiring choynagimizni. Bo'l, panelingiz bor. Xush vaqt bo'ling. Boravering. Xo'sh, go'zalliklar erga tegmaganlardan suhbat olaman. Menimcha erga tegmaganlik ko'pchilik ayollarga qiziq bo'ladi, chunki ijtimoiy tarmoqlardan menga juda ham ko'p ayollar yozishadi. Shu qiz qanaqa qiz Maryamxon? Kelin qilsam bo'ladimi? Qatti o'qir ekan, qatti ishlar ekan degan savollar olopasan dedi. Boshlovchi bo'lgandan beri tinmayapti. Men ham ancha o'rtada turib kimnidir rafiqali, kimnidir erli qoramayman o'zim o'rganinglar. Xo'sh, qatti o'qiysiz? Jahon tillarida. Jahon tillarida. Qachon bitiramiz? Keyingi Kengi, yaxshi, rasxotingiz ozgina qolibdi, yaxshi. Bir yildan keyin bitirar ekanlar. Xo'p, necha yildan beri o'qiyapsiz, jahon tillarini necha yil o'qiladi? 4 yil. 4 yil. Deylik, turmushga chiqmagan qizsiz-da. Har kuni borasizmi o'qishga? 4 yil o'qidingiz, turmushga chiqdingiz va turmush o'rtog'ingiz yo'q deyapti. Ishlamaysan, uyda o'tirasan, o'tirib qarang. 4 yil o'qigansiz, harakat qilgansiz, boshingiz og'rigan, dod degansiz, lekin o'qidingiz. Turmush o'rtog'ingiz yo'q, uyda o'tirasiz, go'zalim deyapti. Ko'naman. Qonasizmi? To'g'ri mehnatchi. Endi baribir hurmat degan narsa bor. Hurmat degan narsa bor. Yalla bu choylardan ichib bemalol suhbatlashamiz. Olinglar qizlar, olinglar deb ishlanib qopti, olinglar. Kelsa, shu vaqt bo'ling. Suhbatni keyin davom ettiramiz. Soat keldi. Salam, bu saatimizdan nomi nima? Xit salati. Xit. Xit salati. Ko'rinishidan yeb ko'rganga o'xshayman, lekin nomi menga yengilik bo'ldi. O'zi siz qo'yganmisiz nomini yoki bu haqiqiy nomi? Haqiqiy nomi shunaqa. Haqiqiy nom. Unda olov pazanda birinchi marotaba tatib ta'miga baho beramiz xit salatini. Ko'rinishi ishtaha ochar. Xo'p, bizda bu salat deb ta'miga baho berganimizcha siz ikkinchi taomingizga tayyorgarlik ko'ravering, masalan. Osh bo'lsin. Qizlar hammaga yoqimli ishtaha, olinglar. Noyi deganlar bemalol uchrashishingiz mumkin. Menga lekin buni ichiga quymoq solgan rosa yoqdi. Boshqacha ta'm bo'ldi. Quymoq? Bu juda quymoq bormi? Quymoq bo'lsa kerak menimcha. Quymoqmi yoki bu pishloqmi? Qishloq ham bor. Mana bor ekan. Quymoq ham bor. Boshda ko'rgan paytim oddiy salatga o'xshatuvdim, restoranlarda yeydigan smakka. No, lekin ta'mi ham, tayyorlanish usuli ham boshqacha ekan. Yoqdi menga. Bormi kamchilik? Kamchilik sezmadim. Chiqana kamchiligi yo'qmi? Men uchun kamchilik sezmadim. Kamchilik sezmaysiz. Xo'p, yoqimli ishtaha. Oling, yurishingiz mumkin. Go'zalim, qalay bo'libdi ta'mi? Yaxshi. Pomidor bodringi bu ham ansochni yetam bergan. Bormi kamchilik? Hozircha yo'q. Hozircha yo'q. Ne halen bir tamamı uçunmadınız mı? Yok, doluk uçunmadım. Doluk uçunmadınız. Olin, devam ettiririz mümkün. Uzun mor gelin sizden, yesiniz de. Olin, iştahınızı boğmayayım ben sizi. Olin. Hoş, salat cüdeyim acayip bugün azizler. Kızların iştahasını boğmayayım ben. Çünkü kurum durdu. Hemen gün konuluk açıp getirdi. İştahasını boğmayan halde. Kızlar kamera bile yavuz kol gene yetişedi. Ben ise nabbatını ikinci tamamı geberim. Ahit salatı cüdeyim şirin çıkıyor. Aynı sonunda yanım. Pomidor bilan bodring sochni tam bergan. Menga juda ham yoqdi. Kamchiligi yo'q. Tamlari juda ham yoqdi menga. Ustiga pishloq tayoqchalari qo'yilgani juda ham yoqdi. Ta'mini juda ham yoritib berdi bu narsa, chunki tuzlangan bo'ladi bu sirli tayoqchalar. Kamchiligi yo'q. Hech salati hammasi me'yorida yaxshi, menga yoqdi. Kamchiligi yo'q. Hind salati haqida fikrim juda ham yaxshi. Boshida salat kelgan paytida oddiy restoranlarda tanovul qiladigan smakka o'xshatganim, uni yeb ko'rgandan keyin ichida quymoq ham bor ekan, rosa ham yoqdi. Idealarga qoyil qoldim, Nargiza opa. Salatni yeb ko'rdim, ta'mlari menga yoqdi. Keling opa. Xush vaqt bo'ling. Ovqatimizga nimani qo'yladingiz endi? Olinglar qizlar. Sho'rva. Sho'rva. Qovurma, qaynatma? Qovurma. Qovurma, sho'rva. Baribir o'zimizning milliy taomlarga yetmaydi. Maggi ziravorlardan foydalandingizmi siz? Albatta, maggi ziravorlarsiz ovqatning shirin chiqmaydi-ku. Yashang. Xo'sh, 3-chi taomni tayyorlab ko'ravering. Bizga esa yoqimli ishtaha. Olinglar qizlar. Yoqimli ishtaha.
Sizler tamam için gelip var mı? Ülgür bizim tamam için işe? Aa, güdeyim yoktu. Var mı kemçilik? Yok, tamam. Tabiylik? Zor. Tamam ya. Ya, sen kopurağa gel. Hmm. Oğuz. Nasıl olmuş? Ben kesin hakikat verildi, bilmedim. Kapalı bile, ben fikrimi tüketmeli. Hoş gözlerim, var mı kemçilik? Yok, tamam. Tamam, kemçilik yok. Yok mu işte, devam ettirsiniz. Hoş gözlerim, yani yapıyorum, değil mi lan? Var mı kemçilik? Şu fakat. Yağı sal köprü salıngeneğe. Koyanın haması çatıcı. Hap, yağı köprü salıngeneğe. Yani, içi bu midyen derecede köprü mü? Yok, yok. Az yine yine. Az yine yine. Hoş, şurada uzun kanun kaydası bilen yağlara böyledi. Çünkü suyu akad, yağlara akılışının sebebi suyu akad. Nam bıktırıp bıktırıp yiyemizdi. Uzun şurada kanun kaydası, doğru, benim yağlı içmeyeyim ben. Ben yiyem yağlığı yakmıydı. Lekin kanun kaydası bu için şurada yağlara buluş gerek. Başka kemçilik var mı güzelim? Yok. Hap, yakın işte. Ben de tam da kemçilik topmadım. Şırın bugün, güdeyim şırın bugün. İçide kartoşka, sebze, kuşları, meyarı da yakışmışken. No, lekin sal yağı kubrak, siz buraya etkendi. No, keyin şorvası sal kuyura boyun. Ne man hesabı gidip öyleysiz? Ben anlayayım. Ben bu kubrak kayna geldim, nasıl hesabı gidip öyledim. No, lekin gap topamayım ben. Şu şorvası sal suyura boyun adı, kuyu bulmayan da. No, normal olardı. Lekin kayıl kaldım, tam zor çıktı. Adaştırlar deyiz. Demek şorvasının kuyura boyun. Kuyu boyun. Kubrak kayna geldim hesabı gidip. Lekin mazali mi? Mazali boyun da. Çınarı. Çınarı. Hoş gözlerim. Ayıp topmadım. Hamasım yorada pişken. Goşlarım, kartoşkasıyam, sapsiyam. Joyda. Joyda. Hop, şorvani yolur açası mı yok ki asızdırak? Biz Surxondaryoli bo'lganimiz uchun yog'lar yog'i. Ha, siz Surxondaryodanmisiz? Toshkentda unchalik yog'li ichmayman hozir. Tushunarli. Lekin Surxondaryoda bizda ko'rsatuvimizda qizlar chiqishgan. Surxondaryoda yashaydigan ishtirokchilar bor edi. Biz dedi tovuq go'shi ham dedi, hattoki tuxum ham yemaymiz. Mol go'shi umuman yeyilmaydi dedilar. Faqat qo'y go'shi yeymiz dedi. Faqat qo'y go'shi yeymiz dedilar. To'g'ri aytibdi. Lekin mol go'shi ham, tovuq go'shi ham yeyiladi. Lekin yeyiladi. Hapslarni xonadonda mol go'shi mi qo'y go'shi mi? Qo'y go'shi. Nega mol go'shi nega yeymisizlar? Bilmadim, endi qo'y go'shi o'rganganmiz, qo'y go'shi yeymiz. Men shu qizni kadr ortida suhbatga tortdim-da, chunki men qo'y go'shi yomayman. Hech ham yomayman qo'y go'shi. Menga aytdilarki, kasallik dedilar mol go'shini. Kasallikdi-ku, opa dedilar menga. Eshitmabman unaqasini, lekin. Xo'p, siz o'zingiz mol go'shini yaxshi ko'rasizmi? Yo'q. Demak, qo'y go'shi. Tushunarli. Xo'p, yoluroq, direksiyada yoluroq qilinadi. Siz uchun me'yorida. Yashang, boshqa kamchiligi bormi? Bizda Surxondaryoning go'zallari ham bor ekan azizlar. Demak, bugungi ko'rsatuv yana ham qiziq bo'ladi. Hozir esa navbat 3-chi taomga. Sho'rvani ichib ko'rganim yo'q, bahoni qizlar berishadi. Go'shtli qovurma sho'rva juda ham yoqdi ta'mini ham. Bir xil qizlar quyuq deyishdi. Asosan menga quyuqligi juda ham yoqdi. Ichiga solingan sabzavotlar juda ham yoqdi pishgani. Hammasi me'yorida yaxshi pishgan. Qo'rma sho'rva ham yoqdi. Qizlar uni sal yog'i ko'p dedi. Yo'q, men unga qo'shmayman. Sho'rvada yog' shunaqaroq ko'proq bo'ladi va menga yoqdi. Kamchiligi yo'q hech qanaqa. Qo'shli qo'rma sho'rva ham yoqdi. Hamma narsa me'yorida pishgan, tuzlari ham joyida. Kamchilik topolmadim. Bo'shli qo'rma sho'rva oddiy shu sho'rva. Tamma shirin chiqqan, mazali chiqqan, lekin men uchun yog' sal ko'proq Şurası kuyu bu koyamam çünkü kubrak kaynayan şekilli. Lekin tamı juda ham şirin çıkan. Belki Nargiz apanın qiladigan şorvaları kuyuroq çıkışı mümkündür. Men tanovul qiladigan şorvalarga nisbatan ularning şorvasi kuyuroq bo'lib qolgan. Assalomu alaykum, yana bir bor xush kelibsizlar. Shu vaqtda bo'ling. Qovurlarni yoqotdimi qizlar? Assalomu alaykum. Ha, juda ham. Endi yoqotdim, yoqmayaptim, keyin aytamiz. Aytib o'tinglar. Qiziqib turinglar, hozir esa qizilmay qolasiz. Yo, men o'zim aytaman, mazali, ajoyib. Demek bu uzunluğu Kievski kaklet. Kievski kaklet. Çay ile var mı? Çayımız var hazırca. Kemçili ile bom yaptı mı? Ben geçen sabah bir alasın. Xo'sh, kiski kaklet ko'rinishi ishtaha ochar bo'pti. Xo'sh, qizlar sizlarga yoqimli ishtaha, sizga esa shirinlik uchun bemalol ruxsat. Ha, bora qoling. Rahmat. Xo'sh, qizlar ko'pincha bu taomni tayyorlash juda ham oson deb aytishadi. Lekin bu taomni tayyorlash juda ham qiyin, shaxsan men uchun, chunki ko'rgan bo'lsangiz, kattaroq
şekilde tayyorladık. İçiga chipshi qiyin. Ve biz bu muxlislar bilishadi. Bu qotiroq tayyorlangan hisobida ichi pishgan bo'lsa ham, pishmagan ichi deb turgan ishtirokchilar ham bo'ldi. Shuni demoqchi bo'lganim, yaxshilab yeb, ta'miga tushunib javob beramiz. Kelishdingiz? Yoqimli ishtaha olinglar. Sizdan so'rayman, go'zalam. Qalay bo'libdi? Ovqatimiz yaxshi chiqqan. Konfetimiz me'yorda pishgan. Agar guruchga e'tibor bermasak, uni me'yorda yaxshi pishgan. Bormi kamchilik? Kamchilik topmadim. Yoqimishdi, oling. Go'zalim, kotlet pichi quruq bo'lib qolibdi. Quruq. Quruq. Boshlandi. Aha. Ichidagi anaqa siri yoqmadi. Ichidagi pishloq? Pishloq. O'zi qonun qoidasi bo'yicha pishloqmi solmadingiz yoki sariyoq solinganini yegandim. Bunisi yoqmadi. O'zi pishloq yaxshi ko'rasizmi? Pishloq yeganman, endi bunisi qanaqadir boshqacha ekan. Demak, o'zi pishloq yemaysiz. Lekin bu balki ta'sir qilmasligi kerak, chunki o'zi tegi pishloqni yoqtirmas ekan, to'g'rimi? Xo'p, qolganichi quruq bo'lib qolgan bo'lsa. Quruq bo'lgan. Tushunarli. Yoqimli ishtaha, oling. Go'zalim, o'zi men keski kotlet unchalik xushlamayman. Lekin yaxshi pishgan, qarin tagiga yumshab ketgan juda ham. Qanaqadir suv anaqasi o'rtasiga chiqib ketgan. Qo'ygan ishlar yaxshi. Hammangizga savol. Buning ichiga o'zi sariyoq solinish kerakmi yoki pishloq? Hammasi har xil. Sariyoq solingan deb ko'rmaganman. Pishloq solingan deb ko'rganman. Bular quruq bo'lib qoldi deganga hayron qolganman. Bundan sal yumshoqroq bo'lsa, bilmadim, turmasa kerak, bunaqa yumaloqcha bo'libdi deb o'ylayman. Men quruq deganlarga hayron qoldim. Endi bu Surxondaryoni qizida. Yog'li yeb o'rganganlar. Payesimdan chiqibdi, to'g'ri. Buning uchun quruqroq bo'lishi mumkin. Sariyog'ini yeb ko'rmagan ekanman hech. Sariyog'ini yeb ko'rmagan ekan. Balki ishonmaysizlar, men pishloqni birinchi marta yeyishim. Faqat sariyog'ini yeb ko'rganman. Shuning uchun so'radim hammaga. Davom ettirishingiz mumkin, go'zalim, nima deyapsiz? Bom kamchilik? Yo'q. Topolmadim, chunki o'zi kevski kotletni oldindan ko'p yemaganim uchun o'zim unchalik xushlamayman. Yoqmaydi unchalik. Xo'p, demak, ko'rsatuvda qizlar qonun qoidasi bor, o'ziga yarasha. Xushlamasligingiz mumkin, yoqtirmasligingiz mumkin, lekin oldingizga olib kelingan taomni kamida 3 qoshiq yeb ta'miga baho berishingiz kerak, chunki ko'rsatuvga qatnashyapsiz. Xo'p, yedingiz, bormi kamchilik? Yo, aytaman, tagi anaqa bo'lib qolgan. Tagi bukib qolgan. Ha, bukib qolgan. Qolgani? Yaxshi. Hammasi joyida. Xo'p, yoqimishdi. Go'zallik. Menga pishloq qo'shilgani yoqdi, juda ham yoqdi. Bormi kamchilik? Kamchilik sal quruqroq. Sizga ham quruqlik qildi. Ha, sal quruqlik qildi. Xo'sh, men o'zimnikini ham ko'rdim, bu sizningini ham ko'raman. Tegi bu kub qolgan degan joylarini. Men yo'q, bo'ldi, ko'rdim go'zalim. Prost hammasi shunaqami? Yo'q, bitta sizkilar, sizniki shuni qo'yib qoldimni ko'rdim dedim-da, ya'ni. Xo'p, demak pishloq qo'shilgan sizga yoqdi. Na. Birinchi marta yeb ko'rasizmi? Yo'q. Yo'q, oldindan. Demak, biz adashimiz pishloq ham qo'shilar ekan. Menga yengillik bo'ldi, pishloq qo'shilganini endi yeb ko'rdim. Qo'shqizga yoqimli ishtaha. Quruq deysizlarmi, yog'li deysizlarmi, taom mazali qolmasin. Men esa navbatni shirinlikka beraman. Keski kotletda menga nima yoqdi? Ichiga pishloq qo'shilgani yoqdi. Lekin ozgina nosi bor. Qiymasi ozgina quruqroq bo'lib chiqqan, lekin umumiy olib qaraganda juda ham yaxshi. Menga hamma ovqatlarining ta'mi yoqdi. Keski kotletda dekoratsiyasi juda ham chiroyli chiqdi. Menga juda ham yoqdi. Lekin tagi ozgina bo'kib qopti. Yomon emas, yaxshi o'yin. Keski kotlet hamma narsa joyida, ozroq quruq bo'lib qolgan. Men pishloqni umuman yoqtirmayman. Pishloqni yoqtirmasligim bu balga ta'sir qilmaydi. Lekin keski kotletning qiymasi quruqroq bo'lib qolgan. Keski kotletda qizlar e'tiroz bildirdi, chunki pishloq yoqmadi. Men sariyoq bilan yeganman deb, men hech eslolmayman. Sariyoq o'zi ko'p yemayman bunaqa ovqatni. 1-2 marta yeganman, lekin pishloqni yeganman. Sariyoqni eslolmayman. Keski kotlet me'yorda pishgan, menga yoqdi. Kotletni yeb ko'rdim. Mazasi o'zimga yoqdi. Xush kelibsizlar. Xush vaqt bo'ling. Kamchilik bo'lmayaptimi qizlar? Maryam opa. Oho, hammasi joyida. Shirligimizning nomi tartaletka. Tartaletka. Ko'rinishi juda ham chiroyli chiqibdi. Did bilan qilingani ko'rinib turibdi. Azizlar, endi bu go'zallik ham bizning yonimizdan joy oladilar. Qizlar, hammangizga yoqimli ishtaha, bemalol, qo'lda, qulay olib yuramiz, shart emas.
Bunu o'zi kesa degan tishlikni ishlab-ishlab yuvuramiz. Bemalol olinglar yoqimli ishtaha. Tegi serapmi buni? Sizga ham qoldi, Mariya aka. O'zim o'rgilay. Menda odat bor-ku, qizlar. Kim nimasi yoqib qolsa, sekin uyimga olib ketaman saboy qilib. Shirinligi uje hali chaynab ulgurmasimdan yoqdi uje. Muzdi anaqa qaymon o'zingiz qilganmiz. Qaymonni bir so'z o'chiqdi. Ichidagi nachinkasini o'zingiz qilgansiz. Boshqacha xamir ham sochni. Zo'r sochni. Zo'r ta'm beryapti. Ya muzdi bo'lib. Asi yoqdi nima deyman-da ya. Da, bo'ldi, fikringiz shu yerda qolsin. Tartaletkaga vobshe gap yo'q. To'g'risini aytsam, ichidagi shu kremi juda ham yoqimli ekan. Mancha oldindan tayyorlab xalajinka qo'yib qo'yganlar ham yaxshi bo'lgan, chunki ta'm singib, hammasi zo'r me'yorda bo'lgan. Shirinligi juda ham zo'r. Ichida ham shu to'rt ovqat ichida menga juda ham shu shirinlik yoqdi. Yangicha ta'm, yangicha anaqa bor. Qanaqadir muzda anaqa, menimcha uni anaqa muzlatish yo'q qilib qo'yaman bunaqasini. Juda ham zo'r chiqdi. Kremlari yoqdi. Kamchiligi yo'q. Shirinlik zo'r yoqdi. Kamchilik topolmadim. Mazza qilib yedim. Shirinlikka kiradigan bo'lsak, boshda Nargiza opa kelib qo'ygan paytlar qattiqgina bir pechenye olib kelib qo'ydilar deb o'ylagandim, lekin tanovul qilgan paytimda juda ham yumshoq va kremini shunaqa zo'r qoyil maqom tayyorlagan ekan, muzdekkina boshqacha ta'm berdi. Nargiza opadan so'rab retseptlarni olib oldim, o'zim tayyorlab ko'raman, lekin shirinlikka gap yo'q. Yeb ko'rdim, mazasi yoqdi, qizlarga ham yoqdi. Qizlar ham rasa juda zo'r chiqdi deb maqtashdi. Chunki onda maqtadi, qo'yganlar bilmadim. Shirinlik tortib qilgandan keyin qizlarga nazar solsam, yoqqanligi yuz ko'zdan bilinib turdi. Demak, shirinligim hammaga manzur keldi. Bundan juda ham xursandman. Birinchi marta ishtirok etdingiz Olov pazandada? Yo'q, ikkinchi marta. Ikkinchi marta? Xo'pda, nima kech qolib yuraman-da azizlar? Hayajon unda bo'lmagandir unda. Azgina bo'ldi. Azgina bo'ldi. Birinchisiga qaraganda azgina bo'ldi. Azgina bo'ldi. Yashang. Qaysi taom tayyorlashga qiynaldingiz? Taom tayyorlashga lekin qiynalganim yo'q. Bo'lmadimi balkim ichida bittasi kuyib ketgandir, boshqatdan pishirgandir. Yo'q, unaqalar bo'lmadi. Hammasini qoyilatdingiz. Hammasini qo'ldan kelgancha qildim. Yashang, shaxsan menga juda ham yoqdi, lekin bahoni qizlar berishadi albatta, bu ko'rsatuvimiz qonun qoidasi. 10 balli baholash tizimasidan men 9 ball beraman. Sabab sho'rvada ozgina yog' ko'proq bo'ldi. Lekin kiyski kotletda esa kamroq bo'pti. Qiymasi quruqroq bo'lib qolgan ekan. Shuning uchun 1 ball ayirib 9 ball qo'ydim. Bugungi mehmondorchiligimiz juda ham yoqdi va fayzli o'tdi. 10 ballik baholash sistemasida 9 ball qo'yaman. Chunki o'sha bitta kiyski kotletdan tegib bo'lib qolganligi uchun. Qolganlar yaxshi. Bugungi mehmondorchilik menga juda ham yoqdi. Men Nargizaxonga 9 ball qo'yaman, chunki kiyski kotletning qiymasi ozroq quruq bo'pti. Lekin bugungi mehmondorchilik uchun kattakon rahmat. Baholashga keladigan bo'lsak, men shu sho'rvaga sal azgina minusroq gapirganim uchun 9 ball qo'ydim. Sabab shu sho'rvada sal quyuqroq bo'lib qoldi. Bo'lmasa 10 ball qo'yardim. Bugungi mehmondorchilik juda ham yoqdi. Juda ham xushbaxt, xushfe'l ayol ekanlar, yaxshi kutib oldilar. Boshochimiz bilan ham yaxshi muomalaga kirishib, zo'r dasturxon olib bordilar. Rahmat. O'zimga 10 ballik baholash sistemasida o'zimga 10 ball qo'yaman. Azizlar, sezib turganingizdek, bugungi mehmondorchilik ham o'z nihoyasiga yetdi. Nargiza opa, men bugun sizni qular yuzli bo'lganingiz uchun va taomlarni kechiktirmasdan, yondirmasdan, kuydirmasdan oldimizga chiroyli qilib kelganingiz uchun o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Oilaviy baxt. Rahmat. Eng keraklisi sog'liq, hech ham sizni tark etmasin. Xo'sh, ertaga biz kim xonadondamiz? Ertaga xudo xolasa mana xonadonimda mehmon qilaman sizlarni. Adres qayerda? Chilonzorda. Chilonzorda. Juda ham yaxshi. Ertaga qiynalmasdan, uy yoni qidirib, bu yoni qidirmasdan 10 so'mga yetib borar ekanmiz. Uyingiz yaqin ekan shaxsan menga va ertaga sizdan ajoyib taom kutib qolamiz. Ha, ertaga o'zim qizlarni mehmon qilaman xudo xolasa. Hayajon juda ham kuchli. Bu kabi ko'rsatuvlarda umuman qatnashib ko'rmaganman. Vaqtim kam bo'lgani uchun oshxonada men kamroq ovqat pishiraman va ertaga xudo xolasa o'zimni sinab ko'rishga harakat qilaman. Azizlar, seni telekanaldan uzoqlashmang. Bor yo'q bir kundan so'ngra ko'rishguncha deb qolaman. Hozircha esa xayr, salomat bo'lishga majbursizlar. Xayr, salomat bo'linglar. Bugun kunim juda yaxshi o'tdi. Bu ko'rsatuvda birinchi marta ishtirok etayotganim yo'q, ikkinchi marta ishtirok etyapman. Menga yoqdi. Yana ko'rsatuvga taklif qilsa, albatta chiqqan bo'lardim. Qolgan ishtirokchilarga omad tilayman.